artist bo'laman deb hech o'ylamagan ekanman malikaning yolg'oni uzoqqa cho'zilmadi sir ochildi uyga olib kirib olib shunaqa kaltaklaganlar odamlar hadiksirar edi shu shahardan kelin qilsam u mani sharoitimga ko'narmikan hech kim baxtsiz bo'laman <manyans> deb dunyoga kelmaydi insoniyatda kitoblarga yozilmagan qonunlar bor edi xudo nima qilganimda balkim bolam o'lmasdi. dildora qizidan qolgan yolg'iz yodgori azizbekning kelajagi malikani o'ylantirardi. Siz bu chehrani juda yaxshi taniysiz uning teatr sahnasida ijro etgan ko'plab spektakllarini miriqib tomosha qilgansiz o'zbekning super qaynonasi malika qayumova u bugun yoshi yetmishga yetay deb qolgan kasbidan e'zoz baxt topgan ayol bu aktrisa ulkan improvizator aktyorga juda improvizatsiya judayam kerak ayniqsa komediya spektakllari o'zi sahnalashtirganda bir yarim soat sahnalashtiriladiyu keyin malika qayomova o'ynashni boshlagandan keyin uch soatga boradigan spektakllar ham bo'ladi vaalaykum Bo assalom bandman bolaligim toshkentni labzak degan mahallasida o'tgan. oddiy oilani farzandiman ota onam ishchi xizmatchilar edi uning otasi nazirali aka tabiatdan juda sodda inson bo'lib ro'zg'orini oddiy xizmatchilik ortidan <toskine> yurg'izardi garchi ziyoli bo'lmasa-da, san'at va adabiyotga mehri kuchli edi shu sababli ishdan qaytgach ko'pincha bolalarga rivoyatlar o'qib berar dutorda kuy chalib ularni xursand qilardi malikaning onasi izzatoy aya esa hokisorgina ayol gazeta chiqaradigan bosmaxonada ishlardi malikaning qalbida gazetalar o'qishga kitob mutolasiga muhabbati o'sha kezlarda uyg'ongan edi oilada garchi er xotin ikkisi mehnat qilsada to'q yashashardi deb bo'lmasdi Isam... bor hattoki bizaga kam ta'minlangan oilalar qatorida mani sinfdoshlarimni oldida hmm, bir narsalar berishardi endi oyoq kiyim yoki bo'lmasa bir maktabga tutadigan popka deysizmi man uyalardim o'shalardan yig'lardim nima bizaga bunaqa bi qilishadi kerakemas bunaqa deb malika shayxontohur tumanidagi bir yuz o'n beshinchi maktabda o'qidi o'quvchilik yillarida maktabda tashkil etilgan drama to'garagiga ham qatnashardi garchi san'atga ishtiyoqi baland bo'lsada jurnalist bo'lishga qaror qilgandi bizlani oilamizda hech san'atga aloqador odam yo'q edi judayam san'atga qiziqardi lekin nimagadir u shu artist bo'laman deb hech o'ylamagan ekan kunlarning birida sodir bo'lgan voqea malikaning kelajak bilan bog'liq reja va maqsadlarini butunlay boshqa o'zanga burib yubordi u o'zbekiston milliy universitetiga hujjat topshirish uchun ketayotganida sinfdoshini uchratib qoldi hammasi mana shundan boshlandi hadrada uchrashib qoldik u aytdiki ha qayerdan kelyapsan degdi man aytdimki shu milliy universitetga kirib o'qimoqchiman dedim kekin u aytdiki ha yaxshi yur men teatralniy institutga kiryapman yur ko'rib kelasan she'rlar aytisharkan ashulalar aytisharkan yur san deb mani boshlab oldi o'sha kuni institutdagi imtihon jarayonlari malikani hayratga soldi va u bu muhitning qiziqishlariga hamohang ekanini qalban sezardi katta auditoriya auditoriyada odam tiqin abituriyentlar hammasi bitta haligi man <imitation> kiraman man kiraman deb navbat kutib turishibdi domla mundoq orqalariga mundoq qaradilarda o'sha qiz kirsin dedilar manga lekin man orqaga tisarilib yo'q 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 man bu yerga kirmoqchi emasman man boshqa yoqqa topshirmoqchiman deb shunaqa desam qani bu yoqqa kelingchi deb chaqirib olishgan lekin borganman borsam shunaqa nima kim bo'lmoqchisiz man aytdim shunaqa man jurnalist bo'lmoqchiman yoshligimdan yozishni yaxshi ko'raman deb shunaqa desam ha endi jurnalist bo'lib nima qilasan aktrisa bo'lgun hamma sani taniydi sahnalarda ishlaysan deb mani shu narsaga undashdida keyin bitta narsa aytib berasan deyishdi lekin man aytdimh man tayyorlanmaganman hech narsani bilmayman desam yo'q aytasan keyin o'sha hamid olimjonni vodiylarni kezganda degan she'rlar bordi o'shani yodlab berganman xolos keyin o'qituvchilar hammalari kengashib san birinchi turdan o'tding endi ikkinchi turiga kelasan deyishdi malika barcha imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tib talabalikka qabul qilindi garchi bu yutuq malikani juda quvontirgan bo'lsada ko'nglining bir chetini xavotir kemirardi qizlarning san'atkor <laughs> bo'lishiga qarshi bo'lgan akasiga bu xabarni aytish uning uchun eng mushkul ish edi otam endi yoshligimizda yer qimillagan yili o'tib qolganlar akamga qarashli bo'lib qolganmiz akam bizaga otalik vazifasini bajarardilar endi ularga qanday qilib aytaman keyin majbur bo'lganman yolg'on gapirishga afsuski malikaning yolg'oni uzoqqa cho'zilmadi sir ochildi singlisining yolg'onidan xabar topgan akasi toirjon <imitation> g'azab otiga <imitation> mindi uyga obkirib oib shunqa kaltaklaganlar sen kimdan <imitation> so'rab qilding shu ishni nimaga san <imitation> bunaqa ish qilasan berruxsat nima haqqing bor sani xullas bir oo'qishga bor olmadim malika juda qobiliyatli talabalardan biri edi shu sababli uning institutga ke kelmayotgani ustozlarini ham tashvishga soldi bir kuni ularning uyiga bir guruh kursdoshlari va ustozi kelib toyirjonni malikaning o'qishini davom ettirishiga ko'ndiradi va shu bahona u o'qishni bitirib oladi endi akam mani uzatish paytiga tushdilar tezroq buni uzati yubormasam bo'lmaydi endi deb darrov sovchilar ham topilib qo'lya qoldi darrov uzatadigan bo'lib qoldilar endi shu nima qilishim bilmayman malikadagi bu bezovtalikning sababi bor edi albatta u institutda birga o'qigan namanganlik kursdoshi zokir qayumovga ko'ngil qo'ygan ikki yoshning qalbida muhabbat alangasi yonardi uning tanlagani onasi izzatoy ayaga ham manzur bo'lgan edi zokir akada ham bir qanaqadir qat'iylik bor edida armiyadan kelganlarida to'g'ri bizaniga kelganlar qo'rqmaganlarini qarang uni akasi bordiru onasi bordiru demasdan saldat formasida kelib assalomu alaykum oyijon debdilar oyimlar ham voy oying yo'r bo'lsin keling bolam keling yaxshimisiz ha kimni bolasiz desalar ha malika bilan birga o'qilganman desa iye shunaqami deb uyga olib kirib dasturxon solibdilar choy beribdilar mana shunaqa bo'lgan ularni ko'rishishi malika sevgilisi bilan munosabatini ochiq aytishga iymanar shu yigitni sevaman deyishga yaqinlaridan andisha qilardi ammo o'shanda bu haqda kimgadir yorilish fursati yetgan edi rosa qiyin bo'lgan manga nega man ammamlarga aytganman xudo rahmat qilsin amma mana shunaqa mani kasbimni tushunadigan odam unaqa o'shani tegsam faqat o'shanga tegaman deb shunaqa desam ha mayli man akangga aytaman dei ammasining aralashuvi bilan to'yga rozilik olindi malikaning akasi singlisiga shunday so'z aytdiki mana shu gap uning xotirasida bir umrga muhrlanib qoldi Menga qara o'zing deyapsan-a? agar bir mana ko'z yoshing mana shuyerdan shuyerga tushsa men san bilan qanaqa gaplashishni yaxshi bilaman degan bo'ldi qaytib bu temada boshqa gapirmaganmiz bu mavzuga qaytmaganmiz ana ana shundan kelib chiqib man kurashganman qanaqa qilsam yuzlarim yorug' bo'ladi ota onamni oldida nima qilsam yuzim yorug' bo'ladi deb o'sha zohir akani boriga ham yo'g'iga ham qiyinchiligiga ham hamma hammasiga chidab kelganman u kishi bilan tanishganimizga bu yil ellik yil to'ladi demak biz o'sha turmush qurishimizdan oldin tanishib keyin lekin shu qarorga kelganimiz orasida besh yil o'tgan bo'lsa demak shu ellik yillar davomida birgamiz qirq besh yil birga man turmush qurdik farzandlar ko'rdik bugun nabiralarni quchog'idamiz o'sha paytlarda shahar bilan qishloqni orasida tafovutni juda katta tafovutlar bor odamlar hadiksirar edi o'sha shahardan kelin qilsami mani sharoitimga ko'narmikan bu yerda gazlarda gazlar bilan uylari issiq joylarda bizni bu holatdagi e, ko'mirlar bilan qilinadigan ishlarga bular ko'nikarmikan degan hadik ham bo'lgan bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda sevishganlar oila qurdi toshkentning qoq markazida tug'ilib o'sgan malika namanganning chortog'iga kelin bo'lib tushdi butun qishloq toklarimiz sur toklarimiz sinib ketgan butun chortoq to'planib toshkentlik kelinni tomosha qilishgan bular o'zlari bilan birga bir olov olib borganlar bizni qishlog'imizga o'sha olov hali so'ngani yo'q endi malikaning zimmasida nafaqat turmush o'rtog'ining balki qaynona qaynotasining ham roziligini olish mas'uliyati turar atrofdagilarni esa shaharlik kelin qishloq sharoitiga ko'nika oladimi degan savol ko'proq qiziqtirardi endi bu savolning javobi qanday bo'lganini eshitsak bular <laughs> bilan birga bizni oilamizga bir shodlik kirgan bir ajoyib katta bir o'zgarishlar sodir bo'lganda kelar kelarekanlar desa akamlarni ham kutmasak ham bularnivoy malika opam ekanlar deb ajoyib bir kutamiz juda chiroyli qilib kutib olamiz bayram tunlarimiz tongga ulanib ketadi ayniqsa man tongqatar gaplashib bir birimizga to'ymamiz u hali qaynsingil yo kelin uh, degan so'zlar iboralar bizni oilamiz uchun yot qudalar bir birini hurmat qilsa oradagi ikki yoshi orasidagi o'sha uh, kelishmovchiliklar deyarli bo'lmaydi biz shunaqa qudachilik bo'lib onam rahmatli qaynonamni qo'llaridan olib butun mahallaga aylantirib mani qudam bo'ladilar mani qudam bo'ladilar deysh uchun demak qizlari yaxshi bo'lish kerak biza juda sevishganmiz mana shu sevgi uchun mana shu o'rtamizdagi mehr bizani boylab turgan shu narsa uchun man hamma narsadan kechishga tayyor edim shu odamni qanaqa qilib ko'nglini olsam ekan yo qaynonammi qaynotammi qanaqa qilib ko'nglini olsamikan har zamonda bir kelaman deb poyezddan tushgan zahoti ovqatni melikon qilaversinlar de, mehmonmiz <laughs> deb <laughs> darrov o'tirib hamma ishlarni qilishga harakat qilardimyozda bizda turishgan endi kelinlik vazifalarini bajarib uch oy to'rt ay man sentyabrda institutga kirib ketdim shanba yakshanbahiqib kelaman bir kun kelsam yo'qla endi poezd ketgan qai bular desam ketdi opam dedilar akamlar ham ukalar ham ketishdi shu vokzalga qarab yugurdim nima ko'rarmikanman poyezda nd poyezdlar bo'lari poyezdda xayrlashib qolarmikinman deb shunaqangi orqalaridan yig'lab qolganman poyezd o'tib ketib bo'lgan ekan keyin qaytib kelsam unda kristal degan material bo'lardi kristaldan yangi kiygan ko'ylaklari qolgan ekan ishoning ho ishonmay sizlarga yolg'on xudoga chin quchoqlab olib yig'laganman shunaqa yig'lab sog'inib qolganman keyin osha juma kuni shanba kunga bir kunga ruxsat so'rardim institutimdan juma kuni poyezdga o'tirardim namangandan toshkentga kelib shanba Şambe, yakshanbani bular bilan o'tkazib shanba kuni yana kechqurun poyezdga o'tirib dushanba de, kuni darsimga yetib borardim shunaqangi yaxshi ko'rib yanga qilgan opa qilganman desam to'g'ri bo'ladi de. bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda oila toshkentdan boshpanali bo'ldi tabiiyki oilaviy hayot har kuni bayramdan iborat emas er xotin o'rtasida kelishmovchiliklar arazginalar bo'lishi ham bor gap bir arazlab qoldim de. o'shanda bir kun kunka bir kun o'tdi kemadilar, ikki kun o'tdi kemadilar, uch kun o'tyapti kemayaptilar. endi bolalar yosh urushgan bir biri bilan do'm leki man Men nima ish qo'ydim nima ish qo'ydim voy boshimga mushlab qora shuro bersam o'sha yerda o'tirmasmidim desam akam ertalarga chiq mashinaga bo'ldi endi olib borib qo'yaman izzating bitta kami ko'stingni ol olib borib qo'yaman dedi Aradan uch to'rt kun o'tgandan keyin man hech ham o'ylamavdim siz shunaqasizda nimaga bormadingiz desam san ikkinchi bu ishni qilmaysan agar borib olib kelganingda o'rganib olarding lik etib ketarding lik etib kelarding ikkinchi marta buishi qaytard bir endi oilada bo'ladi akamlar bilan ozgina mojaro chiqib qoldida dadamlarni oldilarida endi oilada muhokama bo'ldi o'g'lim dedilar men sizdan kechsam kechamanki melikaxondan kechmaman dedilar sizga yoqmagan bo'lsa manga tashlab kelinni oldimga qoldirib ketavering dedilar endi man sizga gap uqtiraman deb siz manga bezdra basharangizni tuzdak qilib ha. malika qayumovaning bunchalar sevimli va ardoqli kelin bo'la olganining boisi faqat shirin so'zi va yelib yugurib xizmat qilganida emasdi buning yana bir sababi bor edi taqdir taqozosi bilan mandan katta akam e, vafot etdi oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin u kishini ayoli vafot etdi ulardan to'rtta qiz bitta o'g'il qoldi shu bolalar biz izmimizga qoldi insoniyatda kitoblarga yozilmagan qonunlar bor edi shu hech qaysi kitobda ovsinangdan qolgan farzandlarni sen uylab joylaysan deb yozilmagan bu qoida yo'q shuni xuddi mani burchim deb qabul qilishgan akamlar ham malika opam ham hammasi ona deyishadi dada deyishadi duda deyishadi zohir akamni didomla deb gapirishadi mani abamlar deydi judayam haligi anaqa bu narsalarni iiniadi mana buni keyng deydi mana buni yeng mana buni iching qilib o'sha yerdan turib bo'lsa ham ko'nglimni olibturishadi go'yo barchasi risoladagiday edi bolalarning baxtini kamolini ko'rib shodlanayotgan ota ona uchun og'ir damlar malikaning baxt va shodlikka to'la taqdir kitobida andohli sahifalar boshlandi yashashni o'zi kurash kurashasiz man baxtim uchun kurashdim man hayotda uh, manga olloh bergan sinovlar uchun kurashdim shunaqa paytlar bo'lar kanki odamzod o'ziga o'zi sarhisob beradigan paytlar bo'lar ekan nimalar qildim nimalarga ulgurdim qayerda xato qildim kimni ranjitdim kimni ko'nglini ololmadim degan savollar odamni o'ylantirib qo'yar kan masalan hech kim nima deydi baxtsiz bo'laman deb dunyoga kelmaydi hamma baxt uchun keladi dildorani yo'qotganimdan keyin hayotim butunlay izdan chiqib ketdi farzand yo'qotish juda yam qiyin bu to'g'risida gapirish ham qiyin malika qayumovaning hayotini bir umrlik istirob va so'ngsiz qayg'uga botirgan o'sha mash'um voqea biz endi dildorani juda ham kichkinaligidan bilamiz tili endi chiqib teta poya qilgan paytlarini ko'rganmiz va ko'z o'ngimizda shunaqangi bir alohida shaxs bo'lib ulg'aydiki haligacha dildorani yo'qligini nafaqat malika opam zokir ekan, biz ham tasavvur qila olmaymiz sochim uchi qogiloq o'zim o'ginay yo mengaqishe'r ham yozar kerak bo'lsa musiqa ham yozar juda chiroyli ijod qilayotgan bir paytda mana shunaqa ro'y berib qoldi o'sha paytida doktorlar dildoraga farzand ko'rish mumkin emas deyishganda lekin mardlik qildi shu qizim farzand ko'raman deb turib oldi shu farzand ko'rgandan keyin betobligi yana kuchayib ketdi o'sha kuni ertalab soat oltida uzildi deb xabar <laughs> keldi um malika opalarga aytolamiz bizga xabar keldi kiramiz chiqamiz kiramiz chiqamiz aytolmaymiz akam odam yubordilar pasportini olib kelinglar dildorani deb pasportlar ha nimaga ekan deb yuraglari patrab turibdi bular nimaga ekan pasporti ha qon gruppasini aniqlab nima yozilar ekan dedik de, pasportini topib beror bo, yuraveringlar boraveringlar kelaveringlar hovlida endi yuribdilar oxiri ilojsiz qo'shni biz aytolmadik qo'shni chiqib mana shunaqa pul dorini berib qo'ydik deyildi yani tasavvur qilib bo'lmadi holatni hech kimi boshiga tushmasin malika opamo'zlari umuman bilmay qoldilar endi yani bularga yuguramiz juda yomon holat bo'ldida taqdirdan noliganim bo'lgan <laughs> xudo nima qilganimda balkim bolam o'lmasdi turmushidan <türümne> ajrab keldi o'sha to'g'risida ashulasi ham bor faqat erini sevdida shunaqa sevdi lekin man bir narsaga armon qilaman o'sha še... komada yotganda ko'zini ochmadida man aytamanki o'shanda aytolmaganmanda g'anisher kirib chiqasizmi oldiga balkim ko'zini ochar deyolmaganman shuni armon qilaman mani eng katta armonim shu qunchalar og'ir bo'lmasin qismatning yozmishlariga ko'nishga majburmiz hayot davom etadi malikaga yaqinlar daldasi teatrdagi hamkasblari turmush o'rtog'ining mehri kuch berdi sinovlar qarshisida taslim bo'lmadi kunlarning birida teatrdan qo'ng'iroq qilishdi va opa chiqmasangiz bo'lmaydi sizni hamma so'rayapti besh yuzta odam o'tiribdi zalda sizni so'rayapti chiqing opa ozgina ovunasiz haqiqatan chiqdim sahnani shunaqa kuchi bor ekan chiqdim keyin yana ijod qildim yangi rollar qildim xullas ish bilan sovunib qoldim voy o'g'ilni bahri cho'tir tuqqan ekan ana to'yu mana to'y ana orzi havosu mana orzi havos voy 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 kelmagan artist qolmadi ya bolama dildora qizidan qolgan yolg'iz yodgori azizbekning kelajagi malikani o'ylantirardi ammo kichkina qizi nigora ota onasining dardlarini aritdi jiyanini bag'riga oldi o'qishga borsa ham birga olib borardi bolam bechora qiz bo'lib silkinib yurmadi erta kunda bolali bo'lib qoldi turmush qurmagan singilning opasining vafotidan keyin jiyanini o'z bolasiday qabul qilib sovchilarga kimki shu bola bilan meni qabul qila olsa o'sha yigitga turmushga chiqaman degan shartni qo'yganini eshitmagan bo'lsangiz kerak bu oilada aynan shunday bo'ldi nigoraga sovchi kela boshladi o'shanda Abdullaziz bizanki kelib ketib yurardi Men aytdim to'rtta issiq non olib keling shunaqa nigoraga sovchi kelyapti dedim endi haligi bola ketdi nonga nonni olib keldida kayfiyati tushgan bir <laughs> xalati bo'lib keldi sovchida keyib ketgandan keyin abdulaziz o'g'lim mani oldimga kelib malika xola deydi ha desam nigorani manga berasizmi deydi lekin mundoq yerga qarab gapiryapti endi aytdimki voy boru desam o'sha bolasi bilan kerakda degan shu kungacha ham nabiramizga onang bo'lgan demaganmiz o'zi endi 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 ko'ziga yosh oladigan bo'ldi endi endi bizdan so'ramagan lekin shu paytgacha so'ragan emas bu ham o'sha nigorani unga bergan mehri o'sha nigorani yuziga oyoq bosolmasdan bu savolni bermaydi aktrisa yana sahnada u navbatdagi seansga tayyorlanmoqda boshidan shuncha azob shuncha sinovlar kechirgan malika qayumova o'tgan umridan ortda qolgan yillaridan rozimikan hayot davom etishi kerak boshqalar bor boshqa farzandlar bor shuning uchun shukur qilib shunday sinovlarni berganiga yaratganga shukr qilman ko'rgan kunimga shukur taqdirimdan nolimman